Assalomu alaykum. Do'stim, siz bilan kasrlar mavzusini qoq markaziga yetib keldik. Bugungi mavzuimiz aralash sonlarni qo'shish va ayirish. Demoqchi bo'layotganim shuki, xato yozmaganman yo'q. Demoqchi bo'layotganim shuki, anchagina jiddiy mavzu. Yaxshilab uyqingizni ochib, ekranga bir kattaroq e'tibor bering. Tushunmay qolasiz yoki nima qayerdan kelganini bilmay qolasiz. Ketdik, boshladik. Kitobimizni olamiz, bizda kitob bor-a. Faqat bir narsani tushuntirib olay, Aralash sonlarni qo'shishni ikki xil usulda ko'rsataman. Birinchi, universal usulini ko'rsataman. Yo'q, o'zi hamma usul ham universal. Sizni haliga chalg'itmaydigan usulni ko'rsataman. Keyin boshqa usulni ko'rsataman. Ikkovining ham o'zini o'rni joyi bor. Ketdik. Mana qarang. Oddiy 3/4 plus 2/1 = 5 bo'lsa, mana. Bunga bu qanday qo'shiladi, eslab qoling, qanday qo'shiladi? Birinchi universal, ya'ni universal demak, hamma yo'lda universal. Birinchi yo'l deylik, birinchi yo'l, qarang. O'zi aralash son qayerdan kelganda sizga bormi? Esingizda bo'lsa, shu 17-chi mavzudanmikan, noto'g'ri kasr va aralash son degan mavzu bor, bitta qarab qo'ying. Aralash son bu noto'g'ri kasrdan kelgan narsa. Ya'ni 17 bo'lingan 5 bu noto'g'ri kasr, surati katta, mahraji kichik. 17 ni 5 ga bo'lsam 3 ta bor, 2 qoldi, 5. Mana bu yozib qo'ylardi. Yoki mana 11 bo'lingan 4, 2 ta bor, qoldi 3 tepaga, 4 bu yoqqa yoziladi. Mana shundan aralash son paydo bo'lgan, to'g'rimi? Yani bu ham qanaqadir aralash son, bu ham qanaqadir aralash son. Yo'q, qanaqadir noto'g'ri kasrdan paydo bo'lgan. Mana bunaqa noto'g'ri kasr. Biz mana shu aralash sonni noto'g'ri kasr holatiga qaytaramiz. Qanday qaytaramiz? Qarang. Ko'paytirib qo'shamiz. Shunda 12 15 bo'ladi qo'shsam 4 turaveradi. Plus 10 11 bo'ladi. Tagida 5 turaveradi. Mana qarang. Mana buni noto'g'ri kasrga qaytarib oldim. 15 4 ga bo'lsa 3 ta bor, 3 qoldi 4. 11 ni 5 ga bo'lsangiz 2 ta bor, 1 qoldi 5 mana turibdi. Endi mening ishim bularni qo'shish. To'g'ridan to'g'ri qo'sha olmayman, mahrajim har xil. Siz kasrlarni qo'shishni o'rgandingiz, mahrajni o'rgandingiz. Bularga umumiy mahraj 20 bo'ladi. Mahraj ikki ko'qay topasiz 20 bo'ladi. 20. Bunga 5 beriladi, bunga 4 beriladi. 5 kana 15 75, 4 kana 11 44. Xo'p, 120, 110 kechirasiz. 119 bo'lingan 20. Shunda 5 ta bor, 19 taqsim 20. Noto'g'ri kasr chiqdi-ya, aralash son qilib qo'ydim. Tushundingiz-a? Demak, aralash sonlarni qo'shishning birinchi yo'li shuki, ularni noto'g'ri kasrga aylantirib olish kerak. Yana bitta ko'rsataman. Yana ayirishdan ko'rsataman. Shuni kimmas bir 5 yoki bir hamda 3 qilib 8 qiling. Buni 5/6 qiling. Qarang. Yana o'sha gap. Siz bundan buni ayirmoqchimisiz? Uni noto'g'ri kasrga qaytaring. Ko'paytiramiz, qo'shamiz. 56, 59 bo'ldi. 8 24, 29 bo'ldi. 6. Mahrajlarni har xil ayira olmayman. 8 dan 6 ga mahraj 24 bo'ladi. Ekko ko'rsatib topasiz buni. Bunga 24 8 ga bo'lsak 3, 24 6 ga bo'lsak 4 bo'ladi. 3 kala 59 100 77 minus bu 116 bo'ladi. Va endi ayirib oladigan bo'lsam, hop 57 61 bo'lyapti, past 24. Mana noto'g'ri kasr chiqdi, endi 2 ta bor, 13 qoldi, 24. Demak, nimalar qildim? Men 2 ta aralash son berilgandi, ularni ko'paytirib, qo'shib noto'g'ri kasr qilib oldim, va oddiy kasrlarni qo'shish usulida ishladim yoki ayirish usulida ishladim va oxirida noto'g'ri kasr chiqdi. Uni yana buni bunga bo'lib, butun qismini yozib, qoldig'ini yozib, aralash kasr ko'rinishiga olib kelib qo'ydim. Xo'p, yana bitta misol ko'rsataman. Xo'p, ko'paytiramiz, qo'shamiz. 8 9 4 plus 23 4. Bularni mahraji bir xil, tepasini qo'shib qo'ysam bo'ldi. 4. 32 4. Qarang, 32 ni 4 ga bo'lsa, ravna 8 bo'ladi. 8 a? Yaxshi. Endi muammo nimada? Nima uchun buni birinchi yo'l deyapman-ku, darsimni boshida ikkinchi yo'lni ham tushuntiraman dedim.
Qarang. Buni ana qila qoling, bir yozib oling, men doskadan chekarqa chiqib turaman. Pauzani bosib yozing, o'chirib tashlayman. Aralash sonlarni qo'shishda faqat birinchi yo'ldan foydalansang, bizni bir yomon qiynaydigan joylari bor. Yozaman misol. Bu bizi juda ham qiynaydi boyagi usulda. Nimaga? Ko'paytirishimiz kerak, 49 ga 204 ni 5 qo'shishimiz kerak, ko'paytirishimiz kerak. Yo'q, ancha qiynab qo'yadi. Bunaqa katta sonlarda boshqa usul qulayroq. Nima qilamiz, qarang. 2 bo'lak qilib ishlaymiz. Birinchi bo'lak, qarang mana. Butun qismga butun qism 204 ga 76. Qarshida qo'shib, ikkinchi ishim qarang mana. Kasır kısım ya kasır kısım 5 u 49 minus 3 u 7 2 arasını işleyeyim ben. Bunge bunu koysam 280 plus karangende. Bunge 7 veremem ki 10 u 49 burada. Şunu de bana 5 minus ben plus neye, plus mi amca? Neye minus koydum? Plus burada var plus. 21 5 plus 21 pasta 49 karangende bu. 280 plus 26 u 49. Siz devam. Songa kasr qo'shilganda oradagi plusni olib qo'ysak bo'ldi. 280.49 dan 26. Kitobingizdan misol ko'rsataman. 2.3/4 plus 1.1/4. Qarang. Ikkinchi usulda ko'rsatyapti mana. Songa son, ya'ni butun qism, butun qism. Va plus orasi plus bo'ladi, kasr qismga kasr qism. Endi qarang, 2 ga 1 3 plus bu 4 u 4 tagida 4. 4 taqsim 4 bu 1 degani. Qarang, 10 taqsim 10 ham 1, 25 taqsim 25 ham 1, 4 taqsim 4 ham 1, 7 taqsim 7 ham 1. Nega? Kasr chizig'i bo'lish degani 10 ni 10 ga bo'lsang 1, 25 ni 25 ga bo'lsang 1, 4 ni 4 ga bo'lsang 1, 7 ni 7 ga bo'lsang 1. Shundan xulosa qilsang bu 1 bo'ladi. 3 plus 1. Javobimiz 4 ekan. Hop, ikkinchi misolni ko'rsataman. 6.3/10 plus 2.1/10. Yana o'sha gap. Butun qismga butun qism va kasr qismga kasr qism. Endi 8 bo'ldi bu yer plus. Qarang, bu ham mahalla bir xil oson ekan. 4 tagida 10 bo'ldi. Songa kasr qo'shilganda yonma-yon yozib qo'yiladi. Bo'ldi shu. Faqat kasrlarni qisqartirsa bular qisqaradi-yu. Shuning uchun 8.2/5 qilib qo'yasiz. Endi oxirgisi. Hop. 2018 23-chi misol ekanmiz kitobingizda. 2018 3/2018 plus 2017 1/1009. Qarang. Hop, yana o'sha butun qismga butun qism 2017 va plus kasr qismga kasr qism 3/2018 plus 1/1009. Endi bu yerini qo'shsam 4035 chiqadi. Bu yerini qo'shdim. Plus davom etaman. Qarang endi. Bunga buni qo'sha olmayman bularga o'xshab mahraji har xil. 2018 bilan 1009 ga mahraji 2018. Bunga 2 bersam bo'ldi. Shunda ikkitasi 2018 bo'ladi. 2 ga 1 2 3 plus 2 bo'lini 2018 bo'layotida. Shunda 4035 plus 5/2018. Eslang. Songa kasr qo'shilganda oradagi plus olib qo'yiladi, bo'ldi. Ha, yaxshi. Demak, qo'shishni ko'ryapmiz faqat. Qo'shish oson juda ham. Ayirish qiyin edi. Ayirish chalg'itadi. Doskani o'chiraman, siz ko'chiring. Mana pauza qilish imkoniyat beraman. Pauza qiling, yozing. Ne o'chiryapman o'sha. Yana qaytaraman. Shu paytgacha sizga faqat qo'shishni ko'rsatdim. Qo'shish juda ham oson. Ayirish chalg'itadi. Ayirish chalg'itadi.
Hop, doskiga nima deb yozdim? Qarang. Biz hozir aralash sonni aralash sonni ayirishimiz kerak. Men doskiga zaxira deb yozib qo'ydim. Zaxira. Bunda zaxira uslubidan foydalanamiz. Endi bu nima desam ekan, aniq biror joyda keltirilmagan bo'lsa, shunchaki zaxira deb nomlab qo'yapmiz o'zimiz shaxsiy ravishda. Ketdik. Har xil misol yozamiz. Keling, kitobingizdan birinchi misol yozamiz. Rosayam zo'r bu ham, rosayam zo'r. Mana o'sha gapga butun qismdan butun qism ketdi. Orasi plus bo'ladi, ayirish bo'lsa ham orasi plus bo'ladi. Endi mana kasr qismdan kasr qismni ayiraman. 17 25 minus 8 25. Bundan buni aytsam 5 chiqadi, plus orasi plus bo'ladi. Qarang, ayirayotganda qavslar ichida minus, lekin ikkala qavs orasi plus bo'ladi. Buni qarang endi. 17 dan 8 ayirgan 9 va 25. Boyagi gap kasrga aralash songa kasr qo'shilganda yonma yozib qo'yiladi. Bo'ldi. Osonmi juda ham? Oson. Qarang, qiyini qanday? Qiyini qanday? Hop, qaylar endi. Muammo nimada? Muammo qarang. Bundan buni ayiraymiz. Mana orasi plus qo'yamiz va kasr qismdan kasr qismni ayiramiz. 3.25 minus 8.25. Endi bundan buni aytsam 5. Do'stim, e'tibor bering. E'tibor bering. Mana bu yerda mahrajlarim bir xil-ku. 3 dan 8 ni ayira olmayman. 3 dan 8 ni ayira olmayman. Shunda qarang, mana shu eng chaqatadigan joyda. Mana bu 5 dan, mana bu 5 dan bir yordamni oldidagi kasrni oldiga mana bu yerga qo'yaman, 1 ni qo'yaman va 5 im endi 4 bo'lib qoladi. Meni misolimda bo'lyapti, qarang endi misolim qarang. 4 plus qavs ichida 1.25 dan 3 1.25 dan 3 ayrilgan 8 taqsim 25 bo'lyapti. Qarang, savol tug'iladi. Nimaga 1 berdim? Chunki kasr bu ham to'g'ri kasr, bu ham to'g'ri kasrda. Ya'ni to'g'ri kasr 0 butun bo'ladi-ku. Bu ham 0 butun kichkina son, bu ham 0 butun kichkina son. Bu faqat bundan sal kichiklik qilyapti. 1 bersangiz aniq bunga yetadi. 2 3 shart emas. 10 15 umuman shart emas. 1 bo'ladi. Shunda qarang. Endi mana bu yerda, mana bu yerda e'tibor bering. Boya nima keragi bor ekan degan birinchi uslubim bor-u, aralash sonni ko'paytirib, qo'shib, noto'g'ri kasr qilishim kerak-ku. Ana o'sha usulni ishlatishim shart. Nima uchun? Chunki qarang mana. Mana bu yerda 1 ni men noto'g'ri kasr ko'rinishiga olib kelaman. 4 plus ko'paytirib qo'ysam 25 28 taqsim 25 minus 8 taqsim 25 bo'ladi. Shunda qarang, mana endi mana bu katta bo'ldi, qarang 28 8. 28 dan 8 ayiraman 20. Pastda 25 qoldi. Endi bularni yonma-yon yozib qo'yaman. Voy, yonma-yon degan bunday yozib qo'yaydi. Endi 20 bilan 25 5 ga qisqaradimi bilasiz? Qaytaraman. Mana bu misolda misol ayirganda sondan sonni ayirdim, tushunarli. Kasrdan kasrni ayirayotganda kichina bo'lib qoldi. Shunaqa payt kichina bo'lib qolsa, men mana 5 imni 1 ni yordamga berdimda oldi tomoniga va 4 qoldirdim. Endi mana shu misolda davom etdim. Yana bitta ko'rsataman. Hop, qarang. 15 butun 7 taqsim 8 minus 15 emas, shuni qaydi. 2015 qildik, mana 2015 butun. Buni deylik 1000 butun deylik 1 taqsim 6 qilamiz. Qarang. Hop. Bizning kelishuvimiz bo'yicha ketdik. Butun qismdan butun qism orasi qo'shuv bo'ladi. Kasr qismdan kasr qism. Kechirasizlar, men adashdim. 1 taqsim 6 ni bu yoqqa yozmoqchi edim. Sababini tushuntiraman hozir. Ha, sababini tushuntiraman. Mana kasr qismdan kasr qism. Va qarang. Bundan buni aytsam
Bir de yazaman 1015 çıkadı bunun cevabı. Ve bularga indi bu kesin ayışın umumi mahrac verişim gerek mi? Bularga umumi mahrac 20 tor boladı. 20 tor. Bunga 3 veremiz. Şunda tor veremiz tor. Bunga 3 veremiz. Hakkani şunda. Tor taksim 20 tor minus 21 taksim 20 tor bo'lyapti. Qarang. Men mahrajlarni bir xil qildim. Tordan 21 ayira olmayman. Shuncha qarang. 1015 ni birini buni oldiga mana bu yeriga yordamga berib 1015 ni unutib 1014 ni eslab qolaman. Demek masalan 1014 plus 1015 emas. Qarang endi. 1 butun 24 dan 4 bo'lib qoladi. Ayiraman 21 taqsim 24. Endi Misolim, mana bu yerda qiyin emas. Bu aralash son bo'lganligi uchun ko'paytirib qo'shib noto'g'ri kasr qilib olaman. 1014 plus bu 24 28 taqsim 24 minus 21 taqsim 24 bo'ldi. Endi qarang. Mahraj bir xil bo'ldi, bundan bunday desam 7 bo'ladi. 1014 7 24 orasi plus bor-da. Endi ularni qo'shganda mana 1014 7 24 bo'ldi. Misolga qaytaman. Qarang. Agar aralash kasrlarni aralash sonini ayirayotganimizda butundan butun ayirsak va kasrdan kasrni ayirsak yaxshi, zo'r bo'ladi. Faqat kasrdan kasrni ayirayotganimizda mana bu tomon kichiklik qilib qolmasa zo'r bo'lar ekan. Oson, hammasi oson bo'ladi. Endi kichiklik qilib qolsa, kichiklik qolsa mana bu chiqqan javobdan birini yordamga berib har doim bir bo'ladi. Qolganini qoldirishim kerak. 1 sekund pauza qilaman. Xo'p, pauzani tugatamiz endi. Videoda montajda kesib yuborishgan bo'lsa ham yaxshi bo'ladi. Vaqt kamayadi. Xo'p, yaxshi. Endi qarang. İkisi de misal koştu veremez size. Başka bir soru. Ha, yedik tasla bakalım. Hayır. Aralay sana aralay sana koştuk. Cüda olsun eken. Bugün bunu koşarız. Orası plus koyup kasırı kasırı koşarız. Hop 19. Bu joyu mahracını hop tepesi 44. 50. Bu oldu. Burada iki yakı satır koysak. Hop. Endi. Endi. Tak. Başka mı salı kursa nasıl diye? 4 seçim salı. 9, 9, 10. Minus 3, 17, 20. Bunu sınıf edin. Ayrıştayım o şekilde. Bundan bunu ayırıyoruz. 9 minus 3. Orası plus koyup kesirden kesir ayırıyoruz. Ha. 6 bu arada. Plus. Ana yandı. Bu lagu mu mahraç bir eşit gerek. 10 bulan 20 gibi umu mahraç 20 bu arada. Bu 2 veremez. Şunda. 18 tepası. Pası 2 kere 10 20. Minus 17 20. Ha. 6 plus. Karayın. Şimdi bu konuda bu tamam. Hiç anaka bir yordam bir alamaydı. 18 oyutun ayımız 1. Pası 20. 6 1 taksın 20. Hop. Şimdi ahirge misal. Ahirge. Cüddeye mi ahirge? Hop. Hayır. Yani o şey gel. Butun kısımdan butun kısım 2 ben orası plus koya kalamam. Hem de ayrı oturmadım. Şimdi 5 taksım 8'den 5 taksım 6'ına erişim gerek. Bu lagu bir mahraç verişim gerek. 8'den 6'ya mahraç. Hiç bu arada 20 tor. Bunu 3 veremem, bunu tor veremem. Şunu da karayın. Vay 20 tor verirsem daha burada. 20 tor tepesi 15. Minus 20. 20 tor burada. Şimdi karayın. Bundan bunu ayıra almayayım ben. Çünkü 15 kişilik kıladı. 2'den 1 bir yakla yordamga alıp 2'ni unutup onu da 1 kaldıramayın. Çünkü 2'ni 1'ini bu yeri yordamga aldım, 1'i özümde kaldı. Ne iki sonunda olsaydı fakat 1 yordamga alalımız. Ve şu payet mende araylaş kesip payda olup. Köp aytırıp koşamayın bunu. Not oraya kesip olup şimdi.
24 39 24 minus 20 24. Mahrajim bir xil 19 24 bo'ladi. Qo'shganda shunchaki orasini yozib qo'ysam bo'ldi. Siz endi shu aralash sonlarga oid misollar kitobingizdan ishlang. Savollar bo'lsa yuborishingiz bemalol mumkin. Keyingi mavzuimiz kasrlarni ko'paytirish bo'lish mavzulari bo'ladi. Sağ olasın.